Yani tangens x funksiyasi grafikdan foydalanib, ayrim funksiyalarning grafiklarini chizamiz. Birinchi misol. y teng tangens x qo'shuv 3 funksiyasi grafikini chizing. Buning uchun biz dastlab tangens x funksiyasi grafikini chizamiz. Rasmda tangens x funksiyasi grafigi keltirilgan. Bu grafikni biz y o'qiga parallel ravishda 3 birlikka yuqoriga surib, berilgan funksiyaning grafikini hosil qilamiz. Mana buni rasmda ko'ramiz. 3 birlikka yuqoriga surilyapti. Natijada biz berilgan funksiyaning grafikini hosil qildik. İkinci misol. Y teng tangens x minus 3 funksiya grafikini chizing. Bu yerda ham dastlab y teng tangens x funksiya grafikini chizamiz. Uning grafikini endi 3 birlikka pastga suramiz. Y o'qiga parallel ravishda pastga suramiz. Mana buni rasmda ko'ramiz. Grafik pastga surilyapti. Mana bu yerda necha birlikka surilayotgani ko'rsatilib borilyapti. 3 birlikka pastga surildi. Natijada biz berilgan funksiyaning grafikini hosil qildik. Grafik ko'k rangda ko'rsatilgan. Uchinchi misol. Y teng tangens x minus pi taxsin 4 funksiyaning grafikini chizing. Rasmda tangens x funksiya grafigi chizilgan. Bu funksiyaning grafikini x o'qiga parallel ravishda pi taxsin 4 birlikka 10 ga suramiz. Natijada berilgan funksiyaning grafikini hosil qilamiz. Mana grafik surilyapti o'ng tomonga. Mana pi taxsin 4 birlikka surildi. Natijada berilgan funksiyaning grafigi hosil bo'ldi. 4-chi misol. Y teng tangens 2x funksiya grafigini chizing. Rasmda tangens x funksiya grafigi chizilgan, yashil rangda ko'rsatilgan. Berilgan funksiyaning grafigini hosil qilish uchun tangens x funksiya grafigini o'ngdan va chapdan y o'q tomonga 2 marta siqamiz. Mana buni grafikda ko'ramiz. Tangens funksiya grafigi siqilyapti o'ngdan va chapdan. Mana 2 marta siqilish natijasida berilgan funksiyaning grafigi hosil bo'ldi. 5-chi misol. Y teng tangens x taxsin 3 funksiya grafigini chizing. Bu yerda ham biz dastlab y teng tangens x funksiya grafigini chizamiz. Rasmda tangens funksiya grafigi tasvirlangan. Endi berilgan funksiyaning grafigini hosil qilish uchun tangensning grafigini o'ngga va chapga 3 marta cho'zamiz. Y o'qidan uzoqlashtirib 3 marta cho'zamiz. Mana buni rasmda ko'ramiz. Mana grafik o'ngga va chapga 3 marta cho'zilyapti. Natijada berilgan funksiyaning grafigini hosil qilamiz.